Ammaviy axborot vositalari matbuot bu millionlar minbari. Turli fikr bahs munozaralar chorrahasi. Turli qarashlar nuqtai nazar uchrashadigan, ta'bir joiz bo'lsa chaqnashadigan minbar. Bu minbarida aytilgan so'zlar sizning fikringizdan farqlanishi, sizning fikringizga zid bo'lishi mumkin. Ammo eng keragi bu minbar haqiqat uchun xizmat qilishi. Har qanday sharoitda ham xolis minbar sifatida mamlakatimiz, xalqimiz uchun haq so'zni ayta bilishi. Muhim muammolar, masalalar yechimiga qaratilgan bo'lmog'i darkor. Birinchi karantin davrida koronavirus yuqib qolmasligi uchun qo'llarni tez-tez sovunlab yuvish, ko'chaga chiqmaslik, tibbiy niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash kabi talablarga e'tibor qaratildi. Ikkinchi karantin davrida esa ommaviy axborot vositalarida qo'rquv, xavotir, vahimaga berilmaslik, xotirjamlik va psixologik immunitet haqida tinimsiz gapirildi. Hatto asab va ruhiyat mustahkamligi har qanday virus infeksiyadan asraydi. Ushbu kasallik yuqqan taqdirda ham ruhiyati kuchli insonlar undan tezroq xalos bo'ladi, deyildi. Bugungi kunda vaziyat qanday? Koronavirus sharoitida aholiga tibbiy psixologik yordam ko'rsatish talab darajasidami? Aholisi 34 million 500 ming kishi bo'lgan O'zbekistonda 110 nafar tibbiy psixolog bor. Taqqoslash uchun neuropatologlar soni 1500 nafar. Bugungi talablardan kelib chiqsak, yurtimizga 3000 nafar tibbiy psixolog kerak. Ammo bugungi kunda yiliga atigi 10-15 nafar tibbiy psixolog tayyorlanyapti xolos. O'zbekistonga tibbiy psixologlar kerak. O'zbekistonda tibbiy psixologik yordamni tashkil qilish kerak. O'zbekistonda har bir shifoxonada, har bir poliklinikada tibbiy psixolog bo'lishi kerak. Chunki barcha kasalliklarning 70% bular psixosomatik kasalliklar. Ularga tibbiy psixologik yordam ko'rsatsa, milliardlagan sog'liqni saqlash byudjeti tejaladi. Milliardlagan pullar tejalib, ulardan ortib qolgan pullarga qancha texnika olsa bo'ladi. 70% bemorga kerak bo'lmagan har qimmat dorilar yozilmaydi. Hozir ana bu axborot texnologiya asrida nevroz, depressiya, fobiya shu qadar ko'pki, ularni tibbiy psixolog davolasa bo'ladi. Ular behuda baribir ko'pchilik kardiologga, terapevtga, nevropatologga juda ko'pchiligi psixosomatik buzilish. Haligi tabib degan kinoni ko'rsangiz, haligi kichkina bolakayni hech kim davolay olmaydi, qizaloq oxiri bunda psixosomatik kasallik deydi. Endi yana bitta qiziq narsani qarang. Xalq nima qildi? Tez yordam mashinasi yetishmaydi, tez yordam mashinasi yetishmaydi. Deb. Endi qarang, pnevmoniya kirib keldi, yozda, nafas bo'g'inishi. Psixogen astma degan tashxis bor. Ya'ni o'pka sog'lom, lekin bo'g'ilish hissi. Minizdrab yozdi, yengil turida bunaqa bo'ladi, o'rta turida bunaqa bo'ladi, og'ir turida bundoq bo'ladi, nafas qisqa, nima qiling, u bu deb. 10 ta menga skoriy pomoshda tez yordamda ishlatgan shogirdlar etdi. Domla 10 ta mashina shaharga chiqib ketadi. Uchtasida rostdan ham pnevmoniya bor. Qolgan 7-tasida qo'rqqandan havo yetishmayapti. Qo'rqqandan astma. Ular sog'lom. Biz nima qilaylik? Oxiri men video murojaat qilib Facebookda chiqdim. Nafas siqishi har doim ham COVID bilan bog'liq bo'lmaydi deb. Poliklinikadagilar, taqsimlash markazidagi vrachlarimiz ko'pchiligi bilishi kerak, psixologik nafas siqish bilan haqiqiy nafas siqishni diagnostikasini. Malakali doktorlar biladi, lekin biz yosh doktorlarni jalb qildik. Men aytdim, keyin chop qilinib, hali tijoriy til bilan aytganda nashriyot bir so'm ham foyda qilmagan kitobni savob bo'ladi deb. Men elektron variantini tibbiyot psixologiyasi kitobini hozir ko'rasiz. Internetga qo'yib yubordimda e'lon ham berdim. Vrachlar o'qisin deb. Asab va ruhiyat kitobini, unda ham yozilgan. Aslida hamshiralar uchun, nimalar uchun deb, xalq uchun deb uni ham elektron variantini qo'yib yubordim. Keyin menga ko'p o'zimga xabarlar keldi. Bizani asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazimiz, o'sha poliklinikadagilar, yosh shifokorlarni kesin, meni tibbiy psixologlarim mahorat darsini o'tkazadi. Hech bo'lmasa psixologik nafas siqish bilan nimada astma bilan bog'liq nafas siqish, ya'ni pnevmoniya bilan bog'liq nafas siqishining farqini o'rgatadi. Bunda qanaqa qilib psixologik korreksiya qilishni o'rgatadi. Nafaqat COVID bilan og'rigan bemorga tibbiy psixolog kerak. Uni yaqiniga ham kerak. Ular ham vahimada. Bitta odam uyda COVID bilan kasallansa, 7 ta 8 ta oila a'zosi vahimaga tushadimi?
ularga kim yordam beradi? Umumiy psixologlar bitta yordam bera olmaydi. Oq xalat kiygan tibbiy psixolog yordam bera oladi. Nega? Bu kasallik tufayli emas, qo'rqganingizdan. Bu kasallik tufayli emas, depressiyaga tushganingizdan. Bu kasallik tufayli emas, nevroz bo'lganingizdan, deydi-da, keyin u odam aytadi. Bemor, bu oq xalatli odam aytayapti-ku menga. Oddiy psixolog aytsa, xalatsiz psixolog aytsa, bu doktor emas, u qattiq biladi u. Yana men doktorga boray deydi. Demak, endi mana shu muammolarni, ya'ni aholiga psixologik yordam ko'rsatish bilan bog'liq bo'lgan muammolarni bizlar hal qilishimiz kerak. Albatta bunga qurbimiz yetadi. Shuning uchun ham barcha tibbiyot institutlarida tibbiy psixologiya va psixoterapiya kafedralarini ochib, kadrlar sonini oshirishimiz kerak. Viloyat shifoxonalarida, shahar shifoxonalarida tibbiy psixolog, psixoterapevt kabinetlarini ochishimiz kerak. Psixosomatik tibbiyot bo'limlarini ochib, bizlar aholimizni tibbiy psixologik yordam bilan iloji boricha barchasini ta'minlashimiz kerak.